To'xta! O'sha yigit haqida barcha ma'lumotlarni yig'. Dadam yana orqamdan odam qo'yibdilar-da. Nima bo'lsa bo'lar. Jasur akamni yolg'iz qoldira olmayman. Jasur aka, men sizni tashlab ketmayman. Men doim sizni deganman. O'lgunimcha sizniki bo'laman. Sen bilan gaplasha olishimiz kerak. Dada, iltimos, keyinroq gaplashaylik. Qayerdagi yalangoyoqqa vaqting bor-u? O'z otangga vaqting yo'qmi? Sen butun umr nogiron bilan yasholmaysan. Senda iltimos. Agar meni desang, tezroq uyingga bor. Qizimiz ulg'ayibdi. O'jarligi seni o'zing bo'lgan. U bugun baxti uchun kurashgani ketdi. Sizni bir ko'rishdayoq sevib qolganman. Sevgim haqiqiy. Iltimos, menga turmushga chiqing. Qo'limda hech narsa kelmasligini ta'na qilma, Madina. Kechiring. Ko'nglingizni og'ritmoqchi emasdim. Axir uni bir o'zi harakat qilyapti. Ikkalamiz uchun kurashyapti. Shundoq go'zallikni keling deyishga tilim bormaydi. Kecha seni xafa qilib qo'ydim-u. Meni kechir.